nimamiz bor qabrga? Nima tayyorlab qo'ydik? Nimadan xotirjammiz? Nimaga qo'rqmaymiz? Nimaga qaytmaymiz birodarlar? Xadicha onamdek zot Allohning rizosini topgan, Alloh tomonidan jannat bashorati berilgan insonlar shundoq qo'rqib turibdilar u. Nimaga biz qo'rqmayapmiz? Nima deymiz Allohga, Robbimizga nima deb Rasulullohning huzurlariga qaysi bet bilan boramiz? Nima deb javob beramiz? Alloh bizni kechirsin. Alloh bizni mag'firat qilsin. Alloh bizni rahmatiga olsin. Ilohiy, bandamiz bechoradirmiz. Havoi nafs ila ovoradirmiz. Erurmiz barcha isyonlarimizga iqror. Musulmon o'g'li qilmas ishlarimiz bor. Birodarlar, zino qilib qo'ydik, aroqlar ichib qo'ydik, aroqlar qo'yib qo'ydik, boshqa gunohlar qilyapmiz. Musulmon o'g'li qilmas ishlarimiz bor. Parvardigor, bizlarga tavfiq ber. Bizni qalbimizni o'zingdan qo'rqit Parvardigor. Munofiqlik sifatidan asra, munofiqlik illatidan asra. Allohim, qalbimizda iymon da'vosida turibmiz. Shu iymonni haq degin, shu iymonni qabul qilgin. Parvardigor, xadimiy dargohingga boramiz. Xadimiy haqiqiy uyimizga kiramiz. Parvardigor, iymonimizni hamroh qilar. Bir kun dunyodan ketar kunimiz bor, yo bugun, yo erta. Xaridor keladi jonimizga, jonni jonon so'rabdi, bermasak bo'lmas edil, chunki u na sanikidir, na maniki. Hazrati Bedil aytibdilar, ey qalbim, jonni jonon so'rayapti, jonni bergan zot so'rayapti, bermasak bo'lmaydi, chunki u na saniki, na maniki, uni berish kerak. Berayotganda so'ramagan Parvardigor, olayotganda ham so'ramaydi. Daffatan kelib shundoq bo'g'adi, girbonimizdan bo'g'ib olib ketadi jonni. Sandan Parvardigor yolvorib so'rayman. Azroil alayhissalom bilan bizlarni joy namoz ustida uchrashtir Parvardigor. Sajdada ro'para qil, tilovati Qur'onda ro'para qil. Masjidga ketayotganimizda ro'para qil Parvardigor. G'aflatda o'lib qolmaylik. Ichib vujudimizda aroq, og'zimizda aroq hidi bilan, sigaret, nosvoy hidi bilan seni huzuringa bormaylik. Parvardigor, biz sendan ko'p narsa so'rayotganimiz yo'q. Iymonimizni hamroh qivar Parvardigor. Qabrga iymon bilan kirib ketaylik. Amali solihotlarimizni qabul qil. Xatolarimizni kechir. Tavbalarimizni qabul qil Parvardigor. Menam katta bo'lsam bolajonlarga ehson qilaman. Bolajonlarga yaxshilik qilaman. Kasal bolalarni davolash uchun Hindistonlarga jo'nataman. Assalomu alaykum, rahmatullohi aka, Bolajon dunyosi xayriya fondi ishtirokchilari. Saxovat desha opalarimiz, akalarimiz. Men O'zbekiston tumanidan. Mana shu o'g'lim Izzatillo 2014 yilda tug'ilgan. Ota-onam bilan yashayman, turmush o'rtog'im yo'q. Mana shu bir nafar farzandim bor. Bolajon dunyosidan yordam olganman, yana yordam bilan murojaat qilyapman. O'g'lim 2014 yil tug'ilib, 2018 yildan buyon aplastik anemiya tashxisi bilan davolanamiz. Bor budimizni sotdik, ota-onam bilan yashayman. Buni endi iliga ishlash uchun juda ham qimmat 24 millionga ukol aytishgan. Boricha harakat qildik, qaratdik. Sizlarning ko'maklaringizga muhtojmiz. Ilik ishlab ketish uchun dorilarimiz ham qimmat, niyoral dorilar ichyapmiz. Hozirgi kunda ham banisadamiz. Mana shu o'g'limda iliklari ishlab yaxshi bo'lib ketishi uchun qo'ldan kelgancha yordam qilinglar. Sahovat besha insonlar, sizlardan yordam kutib qolamiz.